Keyingi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda bemorni deltasimon mushagidan bir metal parçasını çıkarıp alış jarayoni namoyish qilinayapti. Va unga aytaylik munosabat bildirayotgan va aynan mana shu video lavhani topib aytaylik ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirishga uringan shaxslar tomonidan aynan buni o'sha koronavirusga qarshi emlash bilan bog'liq holat emlash orqali tanaga qandaydir chip kiritilyapti va mana shu chip orqali bizni boshqarish mumkin degan fikrlarni olg'a surayapti. Endi aynan mana shu video lavhani men ham bevosita ko'rdim va bitta narsani hurmatli yurtdoshlar sizlarga yetkazmoqchiman. Birinchidan suyuq metal biz bilamiz faqat simob. Temir moddasini suyultirilgan holda organizmga kiritish mumkin emas. Negaki juda yuqori haroratdagina temir moddasi suyuq holga keladi. Qolaversa bu kabi metal parchasini organizmga kiritish uchun biz qo'llayotgan ignani hajmi, ya'ni razmeri aytaylik shu sharikli ruchkani sterjini kabi juda katta yo'g'on bo'lishi kerak. Bu kabi metal parchasini aytaylik namoyish qilib, unga bir vaksina bilan bog'liq izohlar berish umuman noto'g'ri. Nazarimda bu o'sha qayerdadir o'sha metallarga ishlov berish jarayonida kirib qolgan bir metal parchasini chiqarish lavhasini topib olib, unga vaksina bilan bog'liq izohlar berib, odamlarni chalg'itishga urinishdan narimas. Bu kabi holatlarga aytaylik, shunchaki beparvo bo'lganimiz maqsadga muvofiq.